qani unda do'stlar bugungi navbatdagi proyektimizni ko'rsatib boramiz ho'p bu proyektimiz ko'rib turganingizdek kichik kichiklashtirilgan plandagi ya'ni to'rt sotik hovliga to'rt sotixli uchastkamizga moslangan proyekt bo'ladi albatta e, to'rt sotixlik uchastkamizni razmeri hammamiz e, bilamizki yigirma metrga yigirma metrni tashkil qiladi ana shu ko'rib turganingizdek yigirma metrga yigirmani tashkil qilgan to'rt sotiklik hovli joyimizga moslangan proyekt bu hop proyektimizni razmerini aytib o'tdim yigirmaga yigirma razmerda ho'p buni xonalarini tanishtirib o'tsam do'stlar o'rtada darvozaxona qo'yib ketganmiz ko'rib turganingizdek o'rtadagi darvozaxonamizni razmeri to'rt metr enaga bo'lib uzunlik qismi to'rtu yigirma razmerni tashkil qiladi proyektimizni yon tomonidan tanishtirib boradigan bo'lsak ho'p darvozaxonadan kirgandan so'ng bitta xonamiz bor va bu eski variantda qurilgan ya'ni uy daliz hech qanday koridor yoki дуshевой qo'yilmagan oddiygina uy daliz holatida chizilgan buni mana bu yerda esa ko'rib turganingizdek душевойmiz bor va koridorimiz bor душевой bu yer esa спальный alohida qurilgan buni mana bu joyda esa oltiyu o'ttiz razmerda umumiy ovqatlanish joyi ya'ni barcha bitta bo'lib ovqatlansa bo'ladi albatta bundan mehmonxona sifatida ham foydalansa bo'ladi bu yerda esa tahoratxonamizni tashlab ketganmiz ya'ni uchu qirqqa ikkiyu ellikni tashkil qiladi tahoratxonamiz ham <coughs> albatta hovlimizni oxirgi tarafiga ya'ni orqa tomonga tashlab ketilgan endi bu tarafni ko'rsatib boradigan bo'lsak ho bu tarafimiz ham aynan shu <coughs> nargi taraf bilan bir xil variantda tushgan ya'ni bu tarafda спальныйmiz ikkita bo'lgan va bitta dushovoy bitta koridorimiz bor bu yerda esa кухняmiz joylashgan bu кухнямizn razmeri beshu qirqqa uchu qirqni tashkil qiladi ya'ni кухняm ham katta razmerda ya'ni yarmidan кухня sifatida va yarmidan to'rt kishilik ovqatlanishi mumkin ya'ni bu yerga ham bitta stol qo'yib qo'ysangiz albatta to'rtta inson bu yerda choy ichib ovqatlanishi mumkin ana shuni hisobida olingan bu spalнiymiz uchu qirqqa uchu qirq razmerini tashkil qiladi koridorimizni razmeri biru ellikka ikki metrni tashkil qiladi keyingi spalniymiz ham albatta uchu qirqqa uchu qirqni tashkil qiladi mana bu xonamiz ham razmeri barchasi bir xil uchu qirqqa uchu qirq endi bu xonalarimizni aziz do'stlar ho'p mana bulari o'zi спальный holati ya'ni mana bu to'rtta xonamizni o'zingiz o'zingizga yoqqan variantda jihozlashingiz mumkin ya'ni bolalar yotoqxonasi ya, yoki spalni yoki boshqa nimalardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi albatta mana bu yerda esa hovlidan darvozaxonadan kirganda so'rtak so'rtagimizni chizib qo'yganmiz va uni orqa qismiga so'rimi kalavotmi mana shunday joy tashlab ketganmiz ya'ni to'rt metrga to'rt metr holatda yozgi mavsumda albatta oilaviy mana shu yerda o'tirib dam olsa bo'ladi o'shani hisobida olingan va so'rtakni orqasida bo'lganligini sababi yoz mavsumda so'rtakni orqasida salqin bo'lishi uchun buni orqa tarafga tashlab ketilgan ko'rib turganimizdek orqa tarafida ham yurish uchun joy qoldirib ketilgan ho'p aziz do'stlar proyektimizni barcha razmerlarini tanishtirib o'tdik albatta bu taraf bilan mana bu tarafimizni razmeri bir xil variant ya'ni barcha xonalarimiz uchu qirqqa uchu qirqni tashkil etadi asosiy mehmon xonamiz va umumiy ovqatlanish joyimiz oltiyu o'ttizga uchu qirqni tashkil qiladi bu tarafda esa beshu qirqqa uchu qirq кухняmi joylashgan qolgan xonalarimiz barchasi bir xil razmerda aziz do'stlar video roligimiz yoqayotgan bo'lsa albatta o'zingizga kerakli kvadrat metr razmerini komentariyada yozib qoldirsangiz o'sha siz tashlagan razmer asosida biz sizlarga yoqadigan chiroyli variant proektlarni chiqarib berishimiz mumkin bo'ladi albatta telegram manzilimizni opisaniyada qoldiramiz va birinchi kommentariyada ham telegram manzilimiz bo'ladi bemalol o'tib o'sha yerdan bog'lanishingiz mumkin albatta sizlarga yoqayotgan bo'lsa yangi kelgan mehmonlarimiz bo'lsa kanalimizga taklif qilamiz va obuna bo'lib bittadan layk like bosib pоддержка qilib turasizlar degan umiddamiz savol fikrlar mulohazalar albatta kommentariyada yozishingiz mumkin sizlarga javob berib boramiz barchaga rahmat qo'llab quvvatlaganlarga alohida minnatdorchilik bildiramiz xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'rab qo'yamiz sog' va salomat bo'ling